Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiy murakkabgacha kanalining a'zolari. Yaqinda Telegram ijtimoiy tarmog'iga joylashtirilgan DTM7 nomli testimizni tahlilini bugun birgalikda ko'rib chiqamiz. Demak, tahlilni boshladik. Birinchi testga qaraydigan bo'lsak, sim degan so'z turibdi. Demak, biz infinitiv yoki gerund tanlashimiz kerak. Ko'pchilik bilsa kerak, simdan keyin to fe'l bir keladi. Shu boisdan b variant ketadi. Lekin testni belgilashda shoshib a'ni belgilab qo'yish xato. Boisi qolgan variantlarni ham ko'rib chiqish foydadan xoli emas. Demak, c variantga qaraydigan bo'lsak, to himli bo'lib qoldi. Hayvon kehrdan fe'l uch kelishini inobatga olib, c variantni ham xato qilib chiqarib tashlaymiz. Endi a bilan d qolyapti. Tarjimasiga e'tibor beradigan bo'lsak, kitobimni tashlab kelgan ko'rinaman bo'lishi kerak. Ish-harakat, ya'ni tashlab kelish ish-harakat o'tgan zamonda bo'lganligi sababli, ya'ni infinitivni tugallangan zamon infinitiv shaklini, perfect shaklini tanlaymiz, shuning uchun D variant bo'ladi. Va ingliz tili G'opparov grammatikasida xuddi shu narsa aytib o'tilgan, ya'ni sim, pretend, appear kabi so'zlardan keyin infinitivni perfect shaklda ishlatilishi mumkin, qachonki ish-harakat o'tgan zamonda bajarilganligiga e'tibor berilsa degan qoida bor. Agar to'liq ma'lumotga ega bo'lishni istasangiz, shu qoidaga binoan birinchi testimiz javobi D variant bo'ldi. Ikkinchi test savolga qaraymiz. Some water. Bu tarafda it va is birlik fe'l turibdi. Demak, testni ishlashni boshlaymiz. Qo'lni qo'ymoqchi bo'lsak, bu tarafda is bo'lmasi kerak. Oldan keyin kelayotgan qism ko'plikda bo'ladi, shu sababli olib tashlaymiz. Every of degan shaklni o'zi yo'q. Each of bo'lish uchun asos yo'q, chunki each ikkita otni ifodalash uchun har biri deb tarjima qilingan ma'noda ishlatiladi. Shu sababli B variant olib ketadi. Bitta to'g'ri javob A variant qoladi. None of it is not clean. Menda biroz suv bor, lekin o'sha suvning hech ichidagi hech bir narsa toza emas degan ma'noda kelyapti. Mana shu holatda nan ishlatilishi mumkin. Ya'ni nandan keyin of deb, undan keyin to'ldirish olmasi birlik shakli ishlatilmaydi deb turin. Birato'la birinchi navbatda nanni chiqarib tashlash bu holatda xato. Qolgan variantlar grammatik jihatdan umuman to'g'ri kelmaydi, faqat to'g'ri javobimiz A nan qoladi. Demak, 3-chiga o'tayotgan bo'lsak, artikl mavzuda take to degan qurilma bor. Ga nini olib bormoq, ya'ni men farzandlarimni maktabga olib boraman. It's kamiga on my way degan kal so'z bor. Yo'lim ustida. Yo'l ustida nima bo'lishi mumkin? O'qish joyi bo'ladi albatta. Bino nazarda tutilgan uchun C variant bo'ladi. Hech zamonda inson o'zini farzandini olib boradigan maktabini bilmasdan noaniq bir maktab demaydi, shuncha A variant to'g'ri kelmaydi bu holatda. And school xato, chunki and bo'lish uchun so'zimiz unli bilan boshlanishi kerak, chiziqchani kelishi mumkin emas, boisi bino nazarda tutilyapti, shu sababli C variant bo'ladi. 4-chi savolga qaraydigan bo'lsak, bu yerda zen degan kal so'z bor ekan, zenni ostiga chizamiz. Endi prefer go to the school. Bu yerda to'g'ri kelmaydi. I would prefer kamiga I would shakli qisqartirilgan holatda berilyapti. I would prefer bilan zen kelmaydi. Rather zen bo'lganda to'g'ri bo'lardi. Prefer chiqib ketadi. I would rather go to the school. To'g'ri kelyapti, turib tursin. Betni qo'yayotgan bo'lsak, betni sodda gapda yaxshisi deb ishlatiladi. I would better go. Bunda had bo'lib keladi, better emas. Would bo'lib kelmaydi. I had better go to the school. Men maktabga borgan yaxshilik faqat sodda gapda keladi, lekin zenni bo'lgan qism bo'lganligi uchun betda ham xato. Would rather xato. Boisi would ikki marta ishlatilmaydi. I would rather bo'lmaydi. Shu sababli B variant to'g'ri edi. 5-chi savolga qaraymiz. 5-chi savolda faqatgina so'z bilsa bo'ldi. The other day. Bir necha kun oldin men seni ko'rdim tarzi tarjima qilinadi. The other day. Qolganlari umuman to'g'ri kelmaydi. The other day bir necha kun oldin tarjima qilinib, faqat past simple ishlatiladi.
Oldin savolga bir qarab, birgalikda qaraymiz. Empty degan fe'lni tagiga chizamiz. Undan keyin to'ldiruvchi olma sherif. Demak, bizda barcha variant to'ldiruvchi olma shaklida. Lekin endi bizlarga ot kerak. Slots. Yuvindi. Juft ot sanaladi. Juft ot bo'lgandan keyin jonsiz turdagi juft ot bo'lgandan keyin D variantda him chiqib ketadi. As bo'lmaydi. As ham bizni deb ma'noni insonni ifodalaydi. It bilan zim qoladi. Juft otlarning qoidasi bor. Juft otlarga nisbatan har doim ko'plik bel. Ko'plik olmish shartlashuv sababli B variant to'g'ri. 6-savol. 7-savolga qaraydigan bo'lsak, o'qituvchi menga ko'p uyga vazifa berdi. Demak, shuning uchun men ularni qilishga majbur bo'laman. Ya'ni o'qituvchining tavsiyasida qilishga ehtiyoj tug'ilmoq bo'lsa, bu xato bo'ladi. Qolganini qo'ysak, mutlaqo grammatik jihatdan xato bo'lib ketadi. I must do it. Men uni bajarishim shart, majbur bo'lib qoladi. Net bo'lish uchun to'q qolib ketgan xato bo'ladi. Ken men bajara olaman. Umuman to'g'ri kelmay, I'll can degan shaklda o'zi mavjud emas. Ya bunda I will be able to bo'lganda edi, sal to'g'riroq bo'lar, lekin I will can degan shakl yo'q. Shu sababli bitta to'g'ri javob D variant qoladi. 8-savol. 8-savol ham impossible degan qismga qarash kerak, any bo'ladi. Ingliz tilida ya'ni any darakapda shakllanmaydi deb birat oladi. Bir zumda any'ni olib tashlash bu payt xato. Negaki deny, refuse, impossible kabi salbiylikni ifodala etuvchi so'zlar bilan kelgan darak gaplarda any ishlatiladi. Ko'rinishdan darak bo'lishi mumkin, lekin gapning ma'nosi salbiylikka tortganligi sababli any samning o'rniga ishlatiladi shu holatda. Kenga qaraymiz, 9-savolda kendan keyin har doim kelgan qism harfli bo'lishi kerak. Verra, rarli ham, barli ham, skarsli ham kelmaydi. Bitta to'g'ri javob D variant. Bu G'oparov grammatikasida ravishlar mavzusida berib o'tilgan. 9-savol. Tugadi. 10-savolga o'tamiz. 10-savolda rasmni yaxshilab diqqat bilan qarab olish kerak. Demak, militsioner ayiqni hibsga olgan shu so'zni topishimiz kerak. 10-savolda hibsga olmoqchi so'z bu oddiygina arrest bo'la. Arrogant man-man, o'jar degani, payal chelak, onis vijdonli degani. Bitta to'g'ri javob A variant edi. Qolgan savollar ham birgalikda javobini ko'rib chiqamiz. Demak, 11-savol. Men I really like my sister, Umida. Men Umida singlimni juda yaxshi ko'raman. Endi go bo'lyapti. Demak, fraza fe'llar ekan. Fraza fe'llar to'g'ri topish uchun ma'noni bilishimiz kerak. Hammasini tarjima qilib chiqamiz. Get along with. Yaxshi munosabatda bo'lmoq. Lekin go get along with degan shakl mavjud emas. Shu sababli olib tashlaymiz. Like peas and carrots. Yaxshi munosabatda bo'lmoq bu ham. Lekin go bilan kelmaydi. Go like bo'lib kelmaydi. Xato. Go along with. Yaxshi munosabatda bo'lmoq. Bu to'g'ri, lekin go ahead ma'noni buzib yuboradi, shuning uchun buni chiqarib tashlaymiz. Bitta to'g'ri javob B qoladi. Men Umida singlimni juda ham yaxshi ko'raman va u bilan juda yaxshi chiqishaman deb tarjima qilishimiz mumkin. 12-savolga qaraydigan bo'lsak, didn't deny bo'lyapti. Ko'pchilik denayga qaraydigan salbiy ma'no berar ekan deb biratola didn't seni olib qo'yish holati uchraydi, lekin bu narsa xato. Boisi gapning o'zi didn't deny tonmaydi bo'lib kelyapti. Shu sababli bu B variant. Did he? Tasdiq so'roq gaplarda yordamchi fe'l darak bo'lsa inkor, inkor bo'lsa darak shaklida yordamchi fe'l foydalanib, undan keyin egani qo'yish orqali hosil qilinadi. Bu narsaga ma'noni ham e'tibor berish kerak. Ba'zan refuse, regret, deny kabi so'zlar kelib salbiylikni ifoda etsa, ushbu holatda darak emas, inkor. Ushbu holatda, ya'ni inkor emas, darak shaklida ishlatiladi. Mana shu narsalarni inobatga olish kerak. 12-savolda deny salbiylikni ifodalaydi, didn't bo'lganligi sababli did he shakl to'g'ri bo'ladi. 13-savol. 13-savolda e'tibor berish kerak. Tarjima qilib chiqamiz. Still hech qachon gap ikki gapni bir-biriga bog'lamaydi. As chunki yet, lekin since chunki degan. I went to the school, men maktabga bordim. I didn't take part in lesson. Darsga qatnashmadim. Demak, ikki qismni bog'laydigan bo'lsak, lekin bog'lovchidan qo'yamiz. Bu get bo'ladi. Since qo'ysak, since oldingi qism perfect, undan keyingi qism past simple bo'lgandagina to'g'ri bo'lardi. Yoki chunki ma'nosiga kelsa, umuman gapni ma'nosini buzib yuboradi. Men maktabga bordim, chunki darsga qatnashmadim desak to'g'ri kelmaydi. Since xato. Esam xuddi shunday chunki deb tarjima qilinadi. Yoki da paytda deb tarjima qilish mumkin. Ikkala holatda ham ma'noni buzib yuboradi. Birgina to'g'ri javob B, yet, ya'ni lekin degani. Batni o'rniga ham ishlatish mumkin. 14-savol. Mana
they said, I said, yoki xullas say degan so'z bilan keladigan qismda nisbiy almashish tanlamoqchi bo'lsak, qarang, what'ni ishlatamiz, qolgan nisbiy almashishlar kelish xato bu o'rinda. Sen ular nima deganligini sen bilasanmi deb tarjima qilishimiz mumkin. 15-savolga qaraydigan bo'lsak, o'zlik almashish tanlash kerak ekan, o'zlik almashishni buyruq shaklida mana boysga qarab your service tanlab qo'yish xato. Boysa bu yerda enjoy degan so'z ham bor. Enjoy yourself. Bu o'zini vaqtinchoq o'tkazmoq. Enjoy yourself hech qachon o'zgarmaydi. Shu sababli to'g'ri javob A variant bo'ladi. Boysga qarab your service qo'yish xato. Qolganlari undan to'g'ri kelmaydi. 16-savol. Then so'ziga qaraymiz, demak, qiyos sifat ekan deymiz-da, den olamiz. Buni qiyinchilik jihati yo'q. Oddiy daraja bo'lishi uchun gap oddiy shaklda, ya'ni bitta otni o'zi kelganda bo'lardi. Ikki ot qo'ysan ekanligi uchun then borligi sababli bundan tashqari the variant better shaklini tanlaymiz. 17-savolga qaraydigan bo'lsak, 17-savolda last night'ga qaraymiz. Va is if somebody. Buni to'g'ri javobni belgilash uchun variantlarni bir sirama ko'rib chiqamiz. Has woken bo'lib qoldi. Last night bilan A variantni olib tashlaymiz. Weeks bo'lib qoldi. Buni ham olib tashlaymiz. Boisi last night bo'lyapti. Had woken va woke javoblari qolyapti. Lekin bunda had woken perfect bo'lmaydi. Boisi last night past simple deb bildirayapti. Bu esa javob bo'ladi. Last night he woke up crying as if somebody had hit him. Tarzida bo'ladi to'g'ri javob. 18-savolga qaraydigan bo'lsak, I can speak English bo'lyapti. Buni report qilmoqchi bo'lsak, asosan bir narsaga e'tibor berishimiz kerak. Ma'no qism, ya'ni o'zlashtirma gapning o'zlashtirma gapdagi asosiy bosh qism said o'zgarmasin. O'zini present simple zamonda kelganda can speak bo'lib turganini o'zgarar, lekin bu yerda said bo'lib o'tgan zamonga o'zgargan uchun bu variant could speak bo'ladi. Qolgan gaplar ham xuddi shunday. Misol uchun mutlaq haqiqatlar bo'lishi mumkin yoki I am a pupil, men o'quvchiman degan gaplar bo'lishi mumkin. Ushbu holatda undan oldingi qismga qaraymiz. Ya'ni said o'tgan zamonda bo'lsa, u ham o'tgan zamonga o'zgaradi. Hozirgi zamonda bo'lsa, hozirgi zamon shaklida qolib ketadi, o'zgarmasdan. Mana shu narsani e'tiborga olsakgina tezda to'g'ri topishimiz mumkin. Readingli qismga kelgusi readingli qismga o'tamiz. Reading ishlashdan avval har doim tarjima qilib olish kerak. Tarjima o'ta muhim. Demak, birgalikda o'qiymiz. Birgalikda tarjima qilib ketaveramiz. Galileo 350 yil burun, taxminan 350 yil burun Italiyada dunyoga kelgan. Boshqa ko'plab olimlardan ko'ra deserves to be considered the father of modern science. Ha, boshqa olimlarga qaraganda ko'proq u zamonaviy fanlarning otasi hisoblanadi. He was different from teachers before him and many in his own time. U o'zining davridagi o'qituvchilardan hamda o'zining vaqtidagi ko'plab insonlardan ancha ajralib turgan. He tested each of his ideas with experiments and did very careful observations of this result. U o'zining izlanishlarini har birini tajribalar asosida sinab ko'rgan, natijalarini ehtiyotkorlik bilan kuzatgan. Other famous experts in science had based their opinions on ideas that had been stated for hundreds of years. Boshqa olimlar esa, boshqa mashhur ekspertlar esa oldin 100 yil burungi holatdagi kashf qilingan narsalar asosida fikr yuritganlar, ya'ni oldingi kashf qilingan narsalar asosida doim ish qilganlar, undan ortig'ini qila olmaganlar deyapti. Usually the ideas hadn't been proven. Odatda bunaqa g'oyalar umuman isbotlanmagan. Misol uchun Galileo was certain that light objects and heavy objects fall at the same speed. Galileo shuni aniqladiki, yorug'lik, yorug' narsalar og'ir narsalar bilan bir xil tezlikda qulashini, yengil narsalar bilan og'ir narsalar bir xil tezlikda qulashligini aniqladi. He thought an experiment would prove his belief. U ishonchini tajriba orqali isbotlashini o'yladi. He tested his idea by dropping objects of different weights from a tower. Ya'ni havo tortib olingan idishda yengil va og'ir jismlarni
pastga tashlagan holatda tajriba qilib ko'rdi. Uning g'oyasi hypothesis idea g'oyasi isbotlanildi. However, even that didn't convince some of his critics. Lekin ba'zi bir tanqidchilar bu narsaga gumon bilan qarashdi. He was also able to describe the speed of this falling object in math terms. U o'zining mana shu qilib o'tgan tajribasini matematik amallar bilan isbotlashga harakat qilib ko'rdi. The use of math to describe scientific ideas was a major leap forward in science. Matematik ya'ni mana shuni tajriba ifodalashda ishlatilishi fanda tub burilish yasadi. He also described some laws of motion. U harakat nazariyasini isbotlab, tasvirlab berdi. He did major experiments with swinging pendulums as well. Bu yog'ini tarjima qilish biroz qiyin ekan. Swinging va pendulumlar bilan tajribalar o'tkazilyapti. Galileo designed and built a telescope powerful enough to see the mountains and craters of the moon. Oy yuzasidagi kraterlarni va tog'larni ko'rish uchun teleskopni ishlab chiqdi deyapti. Teleskopni yanada takomillashtirdi deyapti. He was able to see the first four moons of Jupiter. Jupiter atrofidagi Jupiterning 4 oyini ko'rishga muvaffaq bo'ldi. In his honor, they are called the Galilean moons. Hozirda ular Galileyning oylari deb ataladi. He was among the first to believe that Earth wasn't the center of the universe. U birinchilardan bo'lib yer olamning markazi emasligini isbotladi. He believed that the planets in the solar system revolved around the sun. U shunga ishondiki, quyosh atrofidagi uning sayyoralar aylanib yurishi, ya'ni sayyoralar quyosh atrofida aylanib yurishligiga ishonardi. Galileyning g'oyasi hozirgi kundagi g'oyalarga mutlaq mos kelardi. Bir necha yillardan so'ng u mos bo'lgan narsani ilg'or oldinga surdi. Va hozirgacha biz uni qabul qilamiz. Don't you wonder what ideas he would test if he were alive today? U bugun go'yoki uning g'oyalari hamon tirikdek bizlarga ko'rinadi deb tarjima qilishimiz mumkin. Demak, savolni birgalikda ishlaymiz. What are the Galileans moons? Galilean oylar nima? Bu narsa quyida berib ketildi, ya'ni the first four of moon Months of Jupiter. Mana shu qismda berildi. Shu sababli Jupiterning 4 oyi deb tarjima qilishimiz mumkin. Ya'ni first birinchi marta ko'rildi deyapti. Bu narsa B variantda bor. Ya'ni Galilei tomonidan Jupiter atrofidagi 4 sun'iy yo'ldosh, ya'ni oylari birinchi marta ko'rildi. What is Galilean moon degan savolning to'g'ri javobi B variant. Keyingi savolga o'tamiz. What does the passage suggest was believed by many other scientists? Ko'p olimlar Galileyi vaqtidagi olimlar nimaga ishonishgan deyapti. Ya'ni og'ir narsalar yengil narsalarga qaraganda tezroq tushishiga deyapti. Bu narsa matnda berib o'tildi. Bu aytsa Galiley haliga yengil narsalar bilan og'ir narsalar bir vaqtda tushishini isbotlab berdi ularga. Bundan tashqari ular o'zidan oldingi olimlarning qilgan ishiga o'ta qattiq darajada ishongan deb C variant aytayapti. Shu sababli hamma javob to'g'ri degan Olofsa Epo degan variantda D ni belgilaymiz. Qolgani xato. 21 savolga qaraydigan bo'lsak, which of the following action was important scientific achievement used by Galileo deyapti. Galileo tomonidan fanda tub burilish qilgan hodisa nima edi deydi. Bu narsa fanda tub burilish hosil qilgan narsa tajribalarni matematik formulalar bilan isbotlab berish. Bu narsa matnda mana bu qismida berib o'tilgan. Ya'ni hozir major leap forward in science fanda tub burilish qildi, ya'ni the use of math to describe scientific ideas. Mana shu qismda berilgan shunga asoslanib biz to'g'ri javobni D variantini belgilaymiz. 21-savolning javobi express scientific observation with math degan javob to'g'riroq bo'ladi. 22-savolga qaraydigan bo'lsak, what can you infer about the influence of Galileo on science so success team? Galilei fanga qanday ta'sir o'tkazdi deyapti. Uning o'limidan keyin ular g'azablanishdi. Uni nazar pisand qilmay qo'yish xato, chunki hozirgi kunda Galileyning ishlari hurmat qilinadi. Uning tajribasi darhol davom ettirildi deyapti. Bu narsa keyingi matnda berilmagan. Uning teleskopi qaytib ishlatilmadi deyapti. Bu narsa umuman aytilmagan. Uning o'limidan keyin Jupiter atrofidagi oylarga uning nomi berildi hurmati sababli degan nomi to'g'ri javob bo'ladi. 22-savolning javobi A variant. Abituriyent sifatida matnli testlarni ishlar ekansiz, hammasini to'liq boshidan oxirigacha o'qib chiqishni maslahat beraman. Yoki ikkinchi amal, birinchi savolni o'qib olib, keyin matnni ichidan qidirish. Bu narsa ancha so'z boyligi ko'p insonlarga maslahat
sifatida aytilishi mumkin, lekin so'z boyligi kam bo'lganlarga maslahatim, matnni hamma so'zini so'zma-so'z tarjima qilish emas, umumiy ma'noni bilib olishga e'tibor berish kerak. Demak, keyingi matnni birgalikda ko'rib chiqamiz. What do you know about Earth's atmosphere? Yer sayi atmosferasi haqida nimalarni bilasiz? Yerning atmosferasi yupqa yengil gazlar bilan qoplangan va u yerni chegara bo'ylab qoplab turadi, deyapti. It's mostly made up of nitrogen and oxygen. U nitrogen va kislorod bilan hosil bo'lgan. Nitrogen va kislorddan iborat, deyapti. There are also gases in atmosphere as well. Bundan tashqari boshqa gazlar ham mavjud. This layer of gas is very important. Ana o'sha qoplamadagi gazlar o'ta muhim. It protects Earth from extreme temperatures. U yerni o'ta darajada qizib ketishdan saqlaydi, deyapti. The atmosphere also traps heated air. Bu narsa yerni issiq ketishdan saqlab turadi. Ya'ni ultrabinafsha nurlarini yerga to'g'ridan-to'g'ri kelib qolishni asraydi, deyapti. It protects Earth from gapida berilgan bir narsa, these rays can be very harmful. Bu ultrabinafsha nurlari insoniyat uchun juda zararli. The atmosphere is about 300 miles thick. Bu atmosfera 300 mil qalinlikda. It slowly becomes then the farther it's from Earth and fades off into space. U asta-sekinlikda yuqoriga qaragan sayin yupqalashib boraveradi, ya'ni yerdan yuqoriga qarab ketganda va fazoga chiqib yo'qoladi, deyapti. There isn't really defined boundary between the atmosphere and space. Atmosfera va faza o'rtasida nima borligini aniq tasvirlab ber. Aniq ta'sirotlar yo'q, deyapti menimcha. Oxygen in the atmosphere is important. Atmosferada kislorod o'ta muhim. Oxygen allows us to breathe. Kislorod bizga nafas olishga yordam beradi. Havoda kislorodsiz biz yashay olmaymiz. Ba'zan kislorodning ma'lum bir qismi vaqt o'tgan sayin o'zgarib boradi. Bu narsa ozon qatlami deb ataladi. Ba'zi ekspertlar ishonadiki, humans have caused a hole in ozone layer. Insonlar, ba'zi ekspertlar ishonyaptiki, hozirgi kunda ozon qatlami asta-sekin yemirilib bormoqda deb. The atmosphere is divided into five layers. Atmosfera 5 muhim qavatga bo'linadi. The weather we experience on Earth takes place in the first layer. Biz tajriba o'tkazgan atmosfera yerning birinchi qatlami hisoblanadi. Weather happens because the atmosphere is constantly moving and changing. Ya'ni birinchi qobiqda atmosferaning birinchi qavatida mana shunaqa ob-havo hodisalari sodir bo'ladi, deyapti. Where does the weather we experience on Earth take place, deyapti. Demak, yerdagi ob-havo qayerda sodir bo'ladi? Bu narsaga matn oxirgi qismida berilgan, ya'ni takes place in the first layer. Shu sababli B variant to'g'ri. O'ylab o'tirmasdan B'ni olsak ham bo'laveradi. Qolgan qism xato. Negaki, ozon qatlamida ob-havo hosil bo'lmaydi. Yerning ikkinchi qavati haqida umuman gap ketmagan. C variantda inert atmosfera, atmosferada degan joy umumiy bu xato. Boisi atmosferaning birinchi qavati sodir bo'ladi. Endi aytyapti, oldingi savolda, mana previous question, oldingi savolni nimaga asosan topdingiz? Eng so'nggi paragraf bu C variant, fourth paragraf, 4-chi paragraf. Sort, post, second bo'lmaydi, chunki matn oxiridan bilindi. Oxirgi son ham 4 bo'lgani uchun C variantni olganimiz ma'qulroq. Without the atmosphere, what would happen to Earth? Agar yerda atmosfera bo'lmasa nima bo'ladi, deyapti. It couldn't withstand the sun's ultraviolet rays, degan javobni belgilaymiz. Boisi bundan boshqa to'g'ri javob yo'q. I hear would be less pollution. Ozgina ifloslanish bo'ladi, deyapti. There would be less pollution. Ozgina ifloslanish bo'ladi, deyapti. Bu narsa umuman aytilmagan. Negaki atmosfera bo'lmasa yerda aniq ultrabinafsha nurlari to'g'ridan-to'g'ri kelib insoniyatni zararlaydi degan gap yuqorida o'qib o'tib ketdik. There would be no weather patterns. Ob-havo andazalari hech qanaqasiga bo'lmaydi. Bu narsa ham aytilmagan. Ozon qatlami yemiriladi. Yemirilmaydi, deyapti. Bu atmosfera yo'q bo'lsa ozon qatlami yo'q bo'ladigan ma'no. Shu sababli to'g'ri javob A variant. What sort of gases protect the Earth from extreme temperature? Yuqori darajadagi harorat isitishdan nima saqlab turadi, deyapti. Bu narsa matnning boshqa qismida berib o'tilgan. Ya'ni nitrogen va oksigen, the other gases in this layer of gas very important, deyapti. They protect from extreme temperature. Shu narsaga asoslangan holatda biz 26-chi savolimiz to'g'ri javobini D variant qilib belgilaymiz. Nitrogen and oxygen. Keyingi variantni ham yana birgalikda o'qib chiqamiz. An asteroid is a piece of rock. Asteroid katta haligi toshli qoyaning bir qismi. Most asteroids are made of rock.
Ko'pgina asteroidlar o'shanaqa qoyalardan tashkil topadi. Vesam Pars Bank, Nickel and Iron. Ularning ba'zi bir qismlari nikel va temirdan iborat. Many people say that an asteroid is what was left over after the planets were formed. Ba'zilar o'ylashadiki, ko'p insonlar o'ylashadiki, asteroidlar ba'zi bir sayyoralarning parchalanib ketgan bo'laklari deb. This rocks orbit around the sun. Bu asteroidlar quyosh atrofida muntazam aylanib turadi. Most of these asteroids are orbiting between Mars and Jupiter. Bunaqa asteroidlar asosan Mars bilan Jupiter oralig'ida ancha ko'p. This is known as asteroid belt. Bu asteroidlar kamari deb ataladi. It circulates as a belt of rocks around the sun. Bu kamariga o'xshash aylanma quyosh atrofida muntazam aylanib yuradi. Sometimes these rocks run into one another. Ba'zan ular bir-biriga urilib ketishi mumkin. This changes their course and can break them into smaller pieces. Buning natijasida ular yanada mayda bo'laklarga bo'linib ketish holati kuzatiladi. Some experts believe that this floating asteroid was actually part of another planet that never formed. Ba'zi ekspertlar shunga ishonishadiki, asteroidlar to'liq biron bir sayyoraga urilib ketsa hech qachon hosil bo'lmaydi, ya'ni sayyoraning tarkibiga qo'shilib qoladi, deyapti. Some experts call them minor planets. Bunday emas ekan. Asteroidlar bir-biriga to'qnashib turib, qo'shilish natijasi kichik sayyoralar hosil bo'ladi, deyapti. It says that if all of the asteroids were pulled together to form a planet. Asta-sekinlikda mana shu asteroidlarni yig'ilish natijasi biron bir sayyora hosil bo'ladi. It wouldn't be much bigger than the moon. Bu oyga qaraganda kichikroq bo'lmasligi mumkin. If one of these asteroids gets into the gravitational pull of a planet. Buning natijasi asteroidlarning bittasi mana shuning gravitatsion ya'ni tortish qonunini hisobga olgan holatda birlashtirib bitta bir oy kabi bo'lgan sayyorani hosil qiladi. There have been times when asteroids have fallen into Earth's gravitational field and crashed into Earth, but this is very rare, deyapti. Bunaqa asteroidlar yerning gravitatsion holatiga yaqinlashib zarar yetkazishi, ya'ni urilishi mumkin, lekin bu narsa juda kam uchraydi deb aytyapti. Demak, savollarni yana birgalikda ko'rib chiqamiz va matnni tushunib topishga harakat qilamiz. Why does the author say that an asteroid hitting Earth is rare? Yerga urilishi juda ham sekinmi, deyapti. Demak, bu narsa matn oxiriga qisqa berilgan. But this is very rare. Bu albatta juda asta-sekin, ya'ni onda-sonda urilib turadi, har 100 yillikdan 1000 yillikdan degan ma'noda bo'ladi. It happens quite frequently. O'tkizsiz sodir bo'ladi xato bir. Agar bunday bo'lganda yerda hayot tugagan bo'lardi allaqachon. It can cause a lot of damage. Bu narsa ko'p zararga asos bo'ladi. Zararlanishga olib keladi. Bu narsa aytilmagan. Faqat rare, ya'ni yerga urilishi qanchalik tez deyapti. Bu narsa C varianti berib o'tilgan. It doesn't happen very often. O'z juda tez sodir bo'lmaydi. Ya'ni rare very doesn't very often degan narsaga refresh qilib bermoqda. 28-chi savolni birgalikda o'qiymiz. 2-chi paragrafning ma'nosi nima deyapti? 2-chi paragrafni birgalikda ko'rib chiqamiz. Ya'ni sanaymiz 1, 2, most of the asteroids are orbiting between Mars and Jupiter deb boshlangan ekan. Demak, asteroidlar kamari haqida gap ketyapti. Bu narsani tekin topib belgilaymiz. What asteroid belt is made up of? What happens when an asteroid gets in gravity of a planet? Bu narsa aytilmagan. Negaki Jupiter bilan Merkuriy o'rtasidagi asteroidlarni kamari haqida gap ketyapti. Mars bilan Jupiterni o'xshashlik bog'liq jihati haqida gap ketyapti. Hatto the fact that an asteroid is a piece of planet. Asteroid sayyoraning bir bo'lagi deb aytilmagan. Bu narsa A varianti berilgan. Asteroidlar kamarining qanday hosil bo'lishi haqida. Demak, 28-chi savolning javobi A variant. 29-chi savolga qaraymiz. Kichik sayyoralar deyapti. 3-chi paragrafda berilgan kichik sayyoralar nima deyapti? Small, ya'ni o'shanga mos bo'lgan so'zni topishimiz kerak. Unconcerned, tashvishsiz degani. Xato, bozor to'plangan degani. Xato, unsettled. Unsettledni tarjimasini bilmayman, lekin smaller or lesser degan javobni belgilaymiz. Boisi minor planet bo'laklanib ketgan asteroidlar kichikroq va kamroq degani. A variant to'g'ri kelyapti. Most asteroids are made of dirt. Ko'pchilik asteroidlar nimadan tashkil topgan deb so'rayapti. Bu narsa matnni o'zi yaqqol berib qo'ydi. Most asteroids are made of rock. Demak, rock degan javobni belgilaymiz. 30-chi savol javobi D variant rock. Shunday qilib bugungi testimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz bo'lgani. Testlarimizni ishlash uchun Telegram ijtimoiy tarmog'idagi kanalimizga ham obuna bo'lishingiz mumkin.
ora orada mana shunday detem darajasidagi testlar tashlab boriladi. Bu yilgi imtihonlar juda oson bo'lganligi sababli detem darajasidagi testlarimiz soni ba'zilari oson bo'ldi, lekin bundan keyingisi kelasi yil inobatga olgan holatda savollar o'ta qiyin darajada tuziladi. Kuzatishda davom etavering. E'tiboringiz uchun rahmat.